Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Kronix va Vektor tog'a va bugun biz Livik kartasida hech qanday qurol ishlatmasdan, faqat tova yordamida top 1 uchun harakat qilamiz. Let's go! Hey yo, Livik! Samolyot ushlab qo'ydim. Jigarlar, biz birinchi bo'lib zonani chekkasiga tushib olamiz va samolyotda hamma odam tugashini kutgan holda let's go! Jigarlar, kanalimizda 76 ta obunachi bo'ldi. Bundan bag'iga yanada ko'paytiramiz jigarlar. Shunga qarab videoni ham sifati oshib boraveradi. Obuna bo'lib like bosib boramiz jigarlar. 5 minut deganda tova ham topib oldik. Endi qo'rqmasdan o'ynasak bo'laveradi. O, bag'da odam ham chiqib qoldi. O, na. Bo'tbacha, yo odam otma menga, seni o'ldirishim kerak. O'l, o'l. Yo tavba, Sonicmi bu? To'xta, ey, to'xta, to'xta bo'pti otma, to'xta. Aldadim, ma. Birinchi kel jigarlar o'ldirish yomon qiyin bo'ldi, ammo shunaqa aylanib boryapti bo'tvacha. Otma menga tovadaman. I bag'da ham bor ekan. Otma, otma menga tovadaman, otma mana tova. Uyga kirib olmasam hozir o'ldirib yuboradi meni bular. Qaytib chiqmayman mana shu yerdan borib, u kerak bo'lsa o'zi kelsin. Ha, bot kelyapti mana. Eshikni och. Mamaras. Ikkinchi bot kelyapti boru. Qanisan botvacha? Bu yoqqa kel, dadajon shetda. Och, ye. Qanisan? Hey. Qani bu? Eshikni ochib nos solyapti. Ma bo'lmasa dadang aytdi, ma. 3-chi kilda ham oldik jigarlar. Bombaga qaraganda tova bilan ancha qiziqarli bo'lyapti. Endi zonaga qaytib olamiz. Imkon qadar zona bilan yurishim kerak. Bu odammikan? Odammikan bu? Kiyimni qara. Ma, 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 o'l, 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 o'l. Ma, ma, bot, ma, yopaman kelur. Jigarlar, zonaga ham kirib oldik. Endi aptechka bilan demni ko'proq olishim kerak. Boru krisalarga dahshat joy topdim boru. Odam o'rab oldi boru, 8 ta odam otyapti. Nima qilishni bilmayman, shuni turib qochib boraman. Hi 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 hi. Hozir bitta mashina bor, muzika bor, kayfini qilinglar eshitib. Jigarlar, xavfsiz joyga ham kelib oldim. 4 ta odam qoldi. Yotib krisalikni boshlaymiz. Nima toqqa chiqib olding, Rohit? Rohit, tush jigar. I, seni o'ldirishadi hozir. Qara orqangda odam. Rohit otishmasiga aralashibman jigarlar. Birga bir qoldi ular. Ketdim men bu yerdan. Rohitni o'ldirdi jigarlar. Rohit jalka ketdi-da, ammo ba'dan men odam topdim. Bitta tuman qilib turib bildirmay yopaman boru. Kelma menga. Bo'pti, ke bolam. Tosh tasha, tosh tasha, tosh tasha. Ma, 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 ol, ma. To'xta, ma. Ma, ma iflos, ma. O'lib keta. Rohit qasasini olaman hozir, bu yoqqa qancha. Ke, achchig'im chiqqanda o'ldirib olay. Baqi iflos bu. Ma, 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 ma. To'xtanglar jigarlar, asabga berilib kallani ishlatib o'ldiramiz. Tumanni ichida yo'q qilamiz. Qani bu? I keldi. To'xtab tur, tuman chekirib olay. Ke, ke mana ke, adinma adin, ke. Ke bo'l baqa. Ke bot. Ke mana. Tumanni ichida solishaman baki. Duxi yetmayapti baki. Mana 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 mettaman bu yoqqa kirma. Kir, zona kelyapti, kir. Ma, boks. Birinchi raund, birinchi raund, birinchi. Uy! Tova missiyamizni ham bajarib oldik, jigarlar. Kanalga obuna bo'linglar, layk bosinglar, kommentariyada aytinglar, keyingi o'yinda nima bilan top 1 ga harakat qilaylik? Qurolsizmi yo qurollimi, jigarlar? E'tibor uchun rahmat. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.